Aka, mashina yaxshi, shu 300 ming juda ko'p yurib yuboribdi, sarkelishtirib qilib berarsiz. Endi biz iloji boricha mashinalar реальный narx qo'yishga harakat qilamiz, lekin пробег i ko'p bo'lsa ham halol пробег. Barakasini bersin, aka. Baraka. Rahmat. Aka, 300 ming yurgan ekan, nechi qilib berish kerak? A, bir 100 mingga qilib bering. Bo'ldi aka, hozir yetib qilamiz. Akalar, zo'r arzon Jentramiz kelib qoldilar, hech kimda yo'q narxda. 2023-yil ekan. Пробег i qancha, aka? 100 ming yurgan. Halolmi пробег i? Halol, aka, пробег i. Narxini nechi pul qilib beramiz obunachilarga? Sizni obunachilaringiz agar olaman deb kelsa, 12 ming qilib beraman, aka. Gap yo'q, akalar, hali bunaqasi bo'lmagan. 12 mingga 23-yil Gentra. Hech qayerda yo'q. Oling mana 5 ni. Baraka, aka. O harlaka qarang, biz sotgan mashinam nomer ham shu nomer ekan, olgan balon nomeri, aka. Voy, tushunmadim, 100 ming qilib qo'yibdim пробег ini. Odamligi nima bo'lyapti? Qani, telefon qilaychi. Alo. Ukam, man sizga sotgan 300 ming yurgan mashinani nimaga 100 ming qilib qo'ydingiz пробег ini? Boshqa kanalda sotayotgan ekansiz. Pulini berganmanmi, aka? Nima qizig'i bor sizga? Mana shunaqa holatlarda to'g'ri ish bo'lgan bo'ladimi? Nima deb o'ylaysizlar? Fikrlaringlarni kommentariyada yozinglar.